Assalomu alaykum aka, mana. Mana shu bo'yralar aka, mana. Mana. 270 ga 1.70 eni, patoloshniy aka. O'sha tunukalar tagidan issiq bermasligi uchun qo'yiladigan narsa. Mana shu narsa. Xo'p, mana shu rulonlar aka. Mana shu. Har bitta rulonda aka 5 tadan bor. Xo'p, mana. Mana. Bularda aka mana u teskari tomonida mana. Bu teskari tomonida bu bunaqa narsalar bo'ladi aka, teskari tomoni. Ichkari tomoni aka mana shu ko'rinishda bo'ladi.